Kenja Botir 2. Azaldan bizning zaminimizda jasur qahramonlar, mard o'g'lonlar, pahlavon va botirlar ko'p bo'lgan. Ammo o'z jonini xatarga qo'yib, adolat uchun kurashgan dovyurak botirlar boshqa o'g'lonlardan doimo farq qilar edilar. Kenja Botir kamondan o'q uzayotganda o'g'lim! Voy! Keksa otasining ovozini eshitib chalg'ib ketdi. Baqaloq o'g'il ko'zacha qopog'ini ochmoqchi bo'ldi, ammo otaxon uni hassasi bilan turtdi. Shoshma, ukayni biroz kutsang-chi. Avvaxir senlar uchun harakat qilyapti-ku. Ko'rmayapsanmi? Shu otamiz kenja to'ylarni boshqacha ko'radilar-da. Bu paytda Kenja Botir tandirdan non yopib, barchalariga likopchalarda qovurilgan tuxum keltirdi. Kutilmaganda podshoh jarchisining ovozi eshitildi. Qani, boshlaydik. Aloyi, quloq soling. Kecha oqshom shohimizning eng qimmatbaho gavharlarini yovuz dev o'g'irlab ketdi. Shohimiz shuni ma'lum qiladilarki, kimda kim o'sha devni yengsa-yu, o'sha bebaho gavharni buz-butun holda saroyga qaytarib keltirsa, mukofotiga boyliklarning teng yarmini hadiya etadilar. Orangizda haqiqiy pahlavonlar bormi? Devku. Devku. Qandaydir gavharni o'g'irlaganmish, lekin bu yerda bir gap borga o'xshaydi. Borib ko'rish kerak. Bizdan qanaqa pahlavon chiqsin, otajon? Uch birlikdadir o'g'illarim. Senlar faqat bir bo'libgina devni yenga olasizlar. Xo'sh, o'sha mukofotni qanday bo'lishamiz? Ha, aytgancha mukofotni qanday bo'lishamiz? Tushunsangizchi, bu gavhar aslida shohning bitta-bitta qizi malikaga o'xshayapti. Qayerdan olding bu gapni? Bo'ldi, unda yaxshilab tayyorgarlik qilinglar. Ertagayoq yo'lga chiqasizlar. Ertaga? Novcha va baqaloq cho'chib ketdi. Tunda Novcha aka tush ko'rdi. Tushida u shahzodalardek kiyinib, nayzasini qo'lga olib, malikani qutqargani devni oldiga borgan emish. Dev go'zal malikani qafasda saqlayotgan ekan. Dev ulkan daraxt bag'ridagi kulbasidan vajohat bilan chiqib, Novcha akaga tashlanibdi. U esa nayzasini sanchib, devni mag'lub etdi. Go'zal malikani ozod etgan Novcha akaning ustidan duru javohirlar yog'ilib, u bir zumda katta boylikka erishibdi. Otaxon tushidan sarxush alaqsirab yotgan Novcha o'g'ilning yuziga suv sepdi va u uyg'ondi. Xullas, uch o'g'il devni yengish maqsadida otasi bilan xayrlashib yo'lga ravona bo'ldilar. Tanbal akalar nayza, to'qmoq va safar xaltalarini Kenja Botirga ko'tartirib qo'yishdi. Ular yo'l yurib tog' toshlar oshdi. So'ng katta ko'l o'rtasida joylashgan orolchaga ko'zlari tushdi. Shu yerda devning kulbasi joylashgan edi. Xuddi shu daraxt edi. Ana bu qafasda malika bo'lsa kerak. Sekin, dev eshitib qolmasin. Tayyormisizlar? Devni chalg'itib tursangiz, men darrov malikani qutqaraman. Nima? Hali malikaga o'zim uylanaman ham dersan, zumracha. Yetire. Novcha aka nayzasini olib, devning kulbasi oldiga bordi. Nima qilyapsiz? Qarab tur. Yo tobi, chum o'ngidan kelyapti shekilli. Malika u tomonda, men bu tomonda. Dev esa hozir. Shu paytda dev ko'rindi. Novcha va baqaloq akalar qo'rqqanidan o'zlarini chetga oldi. Qorim ochqab ketdi. Voy! Kenja Botir qo'lidagi to'qmoq bilan devni urdi. Malikam! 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 Shoshmang! Voy, boshim! Sizlar bosqinchimisizlar? Uyalmaysizlar bu uyimga bostirib kirgani? O'zingchi, uyalmadingmi malikani o'g'irlab ketishga? Shoshma, qanaqa malika? O'zing juda yaxshi bilasan, qanaqa malikaligini. Hech narsani tushunmayapman. Nega tushunmayapsan? Biz shu qafasdagi malikani ozod qilishga keldik. Qanaqa qafas? Chiroqni ko'rmaganmisanlar? Ay, tashqari. Mana bu kim unda, a?
ertalab tongda malikani o'g'irlayotganini ko'rishgan. Nimalar deyapsan? Men malikani tushimda ham ko'rmaganman. Qani, suratni berchi. Shoshma, tushungandek bo'layapman. To'qmoqni bu yoqqa ber, men ham bir tushiray. Baqaloq aka dev pishirgan go'shtni so'roqsiz yeya boshladi. Ha, biz u bilan ajralmas do'st edik. U bolaligidanoq sehr jodug'a qiziqardi. Biz birga ulg'aydik. U buyuk sehrgar va devlar shohi bo'ldi. Men esa uni xizmatida edim. Unga qo'shilib men ham yovuz devga aylanib ketishimga bir baxya qoldi-ya. Atrofimizdagilar bizni tashlab ketishdi. İkimiz yolg'iz qoldik. Men unga xizmat qilishdan to'g'risi bosh tortdim. Bo'lishing uchun afsuslanasan! U mendan o'ch olish maqsadida qiyofamga kirib olgani aniq. Ha, aniq! Malika orqali butun borliq ustidan hukmron bo'lmoqchi. Uning joni shu o'rmonga berkitilgan. Demak, malika ham shu o'rmonda bo'lish kerak. Endi men kirasan, u yoqqa men bora olmayman. Hammasi uchun katta rahmat. Dev shunday deya ko'zdan g'oyib bo'ldi. Qorong'ida hech narsan topolmaysanlar baribir. Ular tunda qozon osib ovqat pishirishdi. Birinchi kecha qozonga novcha aka qo'riqchilik qildi, biroq uyqu zo'rlik qilib uxlab qoldi. Tog'lar u yashil o'rmonlar uzra tong otgach, ne ko'z bilan ko'rishsinki, qozon bo'mbo'sh edi. Novcha aka va Kenjabotir qarashsa, baqaloq aka hali ham uxlab yotardi. Ovqatni u yeb qo'ygan deb o'ylashdi. İkinci kecha ham mana shu tarzda o'tdi. Kenjabotir havoda parvoz qilayotgan pakana dev sharpasini sezib qoldi va tezda uning iziga tushdi. U pakana devni yog'du sochib turgan maydonchadagi tuynuk ichiga kirib g'oyib bo'lganini ko'rib qoldi. Qaytgach, Kenjabotir bir qancha kamon o'qlarini yasab, o'qtoniga joyladi. Daraxtga bir ko'zichani osib qo'yib, uni nishon qilib o'q otib mashq qila boshladi. Chunki bu kecha qo'riqchilik navbati uniki edi. Tun tushgach, har galgidek novcha va baqaloq akalar dong qotib, pishillab uxlab qolishdi. Yarim tunda Kenjabotirning ko'zlarini uyqu bosa boshladi. Shunda u kamon o'qining o'tkir tig'i bilan qo'l kaftini kesdi. Shunda kichkina dev paydo bo'ldi. Malikani senlarga berib qo'ymani? Qo'limga tushdingmi, ko'r shapalak? Pakana dev jon holatda soqolini Kenjabotirning qo'llaridan bo'shatib qocha boshladi. Aka, ketimdan arqon tashlang. Malika shu yerda ekan. Ko'r shapalak emasman. Yovuz dev maydonchaga yetib tuynukdan yerga kirib ketdi. Tuynuk endi daraxt to'nkasiga aylana boshlaganda, Kenjabotir qo'lidagi nayzani tuynukka otdi. Nayza sanchilgach, sehr tugab, tuynuk o'z holiga qaytib qoldi. Alvido aka. Voy. Arqonni tezroq tashlash kerak. Kechamda. Kerak bo'lsa, bir amallab o'zi chiqib olsin, tushundingmi? Shu payt tuynukdan tilla sandiq chiqdi. O'zlariga devlar podshohidan hadya. Onlaringda ukalaringni unutinglar. Axir shuni deb kelgansanlar-ku. Bizni kutuka va biz qaytmaymiz. Boylikni ko'rgach akalar Kenjabotirni unutdilar. Kenjabotir yer qarida yovuz dev makonida o'ziga kelib o'rnidan turdi. Shunda pakana devning ovozi eshitildi. Akalaring ham seni tashlab ketishdi. Bekorga kulyapsan, ko'r shapalak. Men ko'r shapalak emasman. Xohlasam, toshga aylanib seni ezg'ilab tashlayman. Ha, darvoqa, senga toshdan yasalgan sovg'alarim bor. Ay, yaxshilab ushla, tushirvarma. Bo'ldi, boshqa ko'tara olmayman. Biroz dam olaylik. Hay, unaqa yotib olma meni sandig'imga. Ha? Meni sandig'imga? Ha, meniki. Bunga faqat men haqliman. Ochko'z akalar sandiqni talashdi. Sandiq qopqog'i ochilib, ichidan tosh bo'laklari sochilib ketdi. Toshku! Shu toshlarni deb ukamizdan voz kechdik. Shu onda yovuz devning sehri sabab ikkala aka ham toshga aylanib qoldi.
Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Bu paytda Kenja Botir kamondan o'q otib dev bilan kurashayotgan edi. Pakana dev o'qqa chap berib ucha boshladi. So'ng katta yumaloq xarsang toshga aylanib, Kenja Botir sari yumalab kela boshladi. Kenja Botir abjirlik qilib toshdan qochdi. Dev esa bu gal toshdan badbashara qovoq kallaga aylanib, Kenja Botirni ta'qib eta boshladi. Kenja Botir kamonda o'q otib qochdi. U qocha qocha bir jarlik yoqasiga kelib qoldi. Jarlikning u yog'i muallaq yer bo'lib, u yerda dev go'zal malikani asrayotgan edi. Kenja Botir va malikaning nigohlari bir-biriga tushib qarab qolishdi. Malika? Kenja Botirning ortidan yetib kelgan qovoq kalla uni jarlikka itarib yubordi. Kenja Botir qular ekan bir daraxt ildiziga kamoni bilan osilib qoldi. Bu haqiqiy basharangmi yoki bundan ham kulgilisi bormi? Nima? Turrancha! Dev asliga qaytib, Kenja Botir tomonga xanjar ota boshladi. Kenja Botir chapdastlik bilan yoniga kelib suqulayotgan xanjarlarga oyoq qo'yib, jarlikdan chiqib oldi va yerdan o'qini topib, endi kamonda otayotganda dev uni turtib yiqitdi. Kenja Botir turib, yerga sanchilgan xanjarni olib, dev bilan kurasha boshladi. Dev dafatan qattiq zarba berish uchun yuqoriga ko'tarildi. Kenja Botir yerdagi kamon va o'qni olib, devni nishonga oldi. O'q yegan dev osmonda parchalanib, g'oyib bo'ldi. Kenja Botir esa havoda muallaq turgan toshlar ustidan sakrab-sakrab, go'zal malika huzuriga o'tib oldi. Malikam, sog'omonmisiz? Sizni bu yerga otam yubordilarmi? Yo'q, bu yerga meni otam yubordilar. Men bilan yuring, malikam, sizni qutqargani keldim. Shu payt qahqah kulib, yovuz dev paydo bo'ldi. Hali mendan qutuldim deb o'yladinglarmi? Bu yoqqa. A? Uni joni ana u yerda berkitilgan. Ha. Malika daraxt kundasiga ishora qildi. Kunda ustida kichik sandiqcha bo'lib, devning joni o'sha yerda edi. Men hozir. Kenja Botir arg'amchi orqali tepaga chiqib oldi. Malika ham unga qarashdi. To'xta, shoshma, qo'l kelishib olamiz. Yovuz devning qo'lida o'tkir nayza paydo bo'ldi. Dev uni Kenja Botir tomon zarb bilan uloqtirdi. Kenja Botir buni sezib, devning joni bor sandiqchani olib o'zini to'sdi. Nayza sandiqqa kelib sanchilgach, Yovuz dev jon berdi. Yovuz devning sehr jodulari tamom bo'ldi. Malika va Kenja Botir toshga aylangan akalar yonida paydo bo'lishdi. Akalar asl holiga qaytishdi. Ukajon, nihoyat yetib keldik. Sekinroq, sekinroq mana bu yerga qo'ying. Bolalarim, ota, mana qarang, biz sizga haqiqiy boylik keltirdik. Ukangiz qani? Nahotki mana men, shu yerdaman, ota. Mana ota, haqiqiy boyligimiz. Biz shu yerdamiz. Har bir ertak xotimasi xayrli tugaganidek, Kenja Botirning bu galgi sarguzashti ham yaxshilik bilan yakun topdi. Ukalaringni yo'lini bersin. Qo'li xonjalaring to'lib, yana barimga esalomon qaytib kelinglar. Rahmat, rahmat otajon. Albatta, albatta qaytaman. Men-chi, men qaytmaymanmi? Sen avval ozmagin.